Assalomu alaykum. Sotiladigan pardalarimiz bir eshik, bir derazaniki. Razmer tanlamaydi. 280 balandlikka qotirilaveradi. Hamma uyga razmeri tushaveradi. Keyin bejirim nimada zamonaviy nimalardan, materiallardan foydalanilgan. Bu o'rtasidagi to'li. Mana korичневый bu. Mana shunaqa nimalar bor. Ikki yon tarafi. Ikkita yoni, ikkita derazasi, общий 5 ta narsa 500 ming so'm. Deraza sveti bor. Mana bunaqa ko'k sveti bor. Buyurtmaga qarab boshqa ranglarni ham tikib beramiz. 5 ta narsa 500 ming. Kim buyurtma bozorga borib, material tanlab, sarson bo'lib, tikuvchi qidirib, yana ustiga ikki barobar xarajat qilib qidirib yurgandan ko'ra tayyor tikilgan pardalar bor. Uylarni juda ham chiroyli ochadigan, kayfiyatni ko'taradigan, uyni bezaydigan parda.